روحي أحرفي ولساني عربية حسبي بأنك منطقي وبياني. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Azizlar, sizlar bilan arab alifbosi darsimizni davom etkazamiz. O'tgan darsda sizlar bilan g'oyin harfini bilib o'tdik. Bugun inshaalloh sizlar bilan ayn harfi bilan tanishamiz. Ayn harfi ham g'oyin harfini xuddi o'zi, faqatgina g'oyin harfida ustida bir nuqtasi bor. Ayn harfi desa nuqtasi yo'q. Men sizlarga mana Muallim Soniy kitobidagi so'zlarni doskaga yozib ko'rsataman. Sizlar ham yozishni unutmang. Demak, boshlaymiz. Bismillahirrohmanirrohim. Demak, ayn harfi xuddi g'oyin harfining o'zi. Ayn harfining so'z boshida kelishligi, ayn harfining so'z boshida kelishligi, ayn harfining so'z o'rtasida kelishligi, ayn harfining so'z oxirida kelishligi. Bu ayn harfi. Ustiga bir nuqta qo'ysak, g'oyin harfiga aylanadi. Demak, ayn harfiga fatha qo'yamiz. A bo'ladi. Kasra qo'ysak, ay bo'ladi. Domma qo'ysak esa u bo'ladi. Demak, ay, u. Ayn harfi biz o'zbeklarga sal chiqarish qiyin bo'ladi. Harakat qilasiz inshaalloh. Demak, yozamiz. Demak, ba va ayn harfi. Ba harfimiz kasralik, ayn harfimiz esa sukunlik. Birga qo'shib o'qisak, bi' bo'ladi. Ayn harfi nun harfi bilan, ayn va nun harfi. Ayn harfimiz fathalik, nun harfimiz sukunlik, an. Keyingi harfimiz ayn harfi va mim harfi. Ayn va mim harfi. Ayn harfimiz fathalik, mim harfimiz esa sukunlik. Am deb o'qiladi. Ayn harfining sa harfi bilan kelishligi, demak, sin va ayn harfi. Sin harfimiz fathalik, sa, ayn harfimiz esa sukunlik. Sa deb o'qiladi. Mim harfi va ayn harfi. Mim va ayn harfi. Mim harfimiz fathalik, ayn harfimiz esa sukunlik. Ma deb o'qiladi. Keyingisi harfimiz 3 talik ekan. Demak, ayn va ro va ba harflari. Ayn, ro harfi va ba harf. Ayn va ro va ba harflar. Ayn harfimiz fathalik, ro harfimiz fathalik, ro, ba harfimiz esa sukunlik. Arobi. Keyingisi ayn harfi va jim harfi va mim harfi. Ayn harfi va jim harfi va mim harfi. Ayn harfimiz fathalik, jim harfimiz fathalik, aja, mim harfimiz esa sukunlik. Ajam. Endi keyingi harfimiz ayn harfi va ja harfi va ba harf.
Demak, ayn va jim va ba harfi. Ayn harfimiz fathalik. Ja harfimiz ham fathalik. Aja. Ba harfimiz sukunlik. Ajaba. Ajaba deb o'qiladi. Keyingi harfimiz ayn va mim va lam harf. Demak, ayn, mim va lam harf. Ayn harfimiz fathalik a, mim harfimiz ham fathalik ama, lam harfimiz sukunlik. Amal, amal. Keyingi harfimiz ayn, yana va lam harf va mim harf. Demak, ayn va lam va mim harfi. Ayn harfimiz kasralik ay, lam harfimiz sukunlik il, lam mim harfimiz esa dommalik ilmu, ilmu. Keyingi harfimiz, ya'ni keyingi so'zimiz ayn, mim va ro harfi. Ana. Ayn va mim va ro harfi. Ayn harfimiz dommalik u, mim harfimiz sukunlik ro harfimiz esa dommalik umru, umru. Keyingi harfimiz ja harf va ayn harfi. Demak, ja va mim va ayn harfi. Jim harfimiz fathalik ja, mim harfimiz sukunlik jam, ayn harfimiz esa dommalik. Birga qo'shib o'qisak jam'u, jam'u deb o'qilinadi. Keyingisi yana ja, mana jim harfimiz ayn va lam harfimiz. Jim harfimiz fathalik ja, ayn harfimiz sukunlik ja, lu, ana ja'lu, ja'lu. Keyingisi ayn ba, ayn harfini o'rtada kelishligi va bani o'zi. Demak, a, ayn va ba, ayn va ba. Harakat qo'yib birgalikda o'qiymiz. Ayn harfimiz fathalik a, ba harfimiz sukunlik ab, ayn harfimiz yana fathalik ab a, yana ba harfimiz sukunlik ab, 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 ab. Keyingisi ayn harfi va sin harfi va kaf harf va ro harf. Ana kaf harfimiz bu yoqda. Ayn va sin va kaf va ro harfi. Ayn harfimiz fathalik a, sin harfimiz sukunlik as, kaf harfimiz fathalik aska, ro harfimiz sukunlik askar, askar deb o'qilinadi. Keyingisi ayn harfi, ya harf, lam harf va mim harfi. Demak, ayn va ya va lam va mim harfi. Harakat qo'yib birgalikda o'qiymiz. Ayn harfimiz fathalik a, ya harfimiz sukunlik ay, lam harfimiz fathalik ayla, mim harfimiz esa sukunlik aylam, aylam. Keyingi harfimiz ja harfi, ayn va fa harfi va ro harfi. Ana jim va ayn va fa va ro harfi. Jim harfiga fatha qo'yamiz ja, ayn harfiga sukun qo'yamiz ja,
fa harfiga fatha qo'yamiz. Ja'fa ro harfiga sukun qo'yamiz. Birga qo'shib o'qisak, Ja'far, Ja'far. Keyingisi ayn ayn harfi, nun harfi va ba harfi. Ayn harfi, nun harfi, ba va ro harfi. Harakat qo'yamiz. Ayn harfi fathalik a, nun harfimiz sukunlik an, ba harfimiz fathalik an ba, ro harfimiz sukunlik. Anbar, anbar. Demak, men hozir bu yozganlarimizni bir o'qib beraman, keyin o'chirib turib qolganini yozib ko'rsatib beraman inshaalloh. Demak, doskaga qaranglar. A, I, U, bi', an, am, sa', ma', arab, ajam, عجب، عمل، علم، عمر، جمع، جعل، عبعب، عسكر، عيلم، جعفر، عنبر. Demak, bu doskadagini ko'chirib olinglar. Yozib bo'lgan bo'lsanglar, men qolganini o'chirib yozaman. Demak, qolganini yozamiz. Ayn harfi, ya harf va ro harf. Demak, g'oyin va ya va ro harfi. G'oyin harfiga fatha qo'yamiz, ya harfiga sukun, ro harfiga esa domma qo'yamiz. G'oyiru, g'oyiru xuddi shu tarzda yozib, harakatini ayn bilan yozamiz. Xuddi shu yozuv, faqat g'oyin emas, bu ayn. Ayru, mana. G'oyiru bu ayru. Ba bilan yozamiz. Mana. Ba va g'oyin va lam harfi, ba harfi fathalik, sukunlik, bunisi dommalik. Bag'lu, bag'lu, endi esa ayn bilan yozamiz. Ba'lu, ba'lu, bu bag'lu, bunisi esa ba'lu. Mana. Bal, g'u, g'oda tushsa bitta nuqtasi bor. Balg'u esa mana. Bal'u, mana. Bunisi esa balg'u, bunisi esa bal'u ayn bilan. Demak, yozganimizni birgalashib o'qiymiz. G'oyiru, g'oyiru, ayru, bag'lu, ba'lu, balg'u, bal'u. Mana sizlar bilan mana ayn harfi bilan ham tanishib o'tdik. Albatta ko'proq o'qing.
va yozganingizda ham agar qo'shib o'qiy olmaydigan bo'lsangiz, yozib bittadan harf yozib turib harakatini qo'yib bir-biridan o'qisangiz chiqadi. Ota-onalardan ham iltimos qilamiz, farzandingizga jiddiyroq bir yondashing, jiddiyroq yordam bering. Inshaalloh tez kunlarda arab harflarini taniydi va uni o'qiy oladi inshaalloh. Shuning bilan bugungi darsimiz mana shu yerda o'z nihoyasiga yetdi. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.